Ассаламу алейкум. ЭТВ телеканалда яңгеликлер информацион дастуры студияда Рухсора Ачилова. Давлатымыз рахбарның яшлар манавиятын юксалтырышке қаратылген 5 тамхум ташаббусы талым тарбия тізімыны замонави талаплар асосыда тәшкіл етшті мухум ахамият кәсіп етмоқта. Президентіміз Шавкат Мұрзиёев томондан ілгер сүрілген 5 тамхум ташаббус республика мұқиясыда 5 ташаббус майтапта фестивалар өткізілді. Мазкур фестивал оқучыларның бош вақтыны мазмули тәшкіл етіш, манавиятын юксалтырыш, мадани сиясатын рвожлантырыш, ва спортке кең жалп етіш, ахпарат технологиялар hamda kitob mutolasiga bo'lgan qiziqishini uyg'otish, o'quvchi qizlarni ijtimoiy faol hayotga jalb etish maqsadida tashkil etildi. Joriy yilning 3-fevral kuni Qoraqalpog'iston Respublikasi 50-qal'a tumanidagi 25-sonli maktabda prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonidan ilgari surilgan 5 ta muhim tashabbus doirasida respublika miqyosida umumta'lim maktablarida 5 tashabbus maktabda festival o'tkazildi. Festival munosabati bilan bugun 25-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabiga 50-qal'a tuman hokimi Saidamat Sedalinovich Avezov hamkorligida O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vaziri o'rinbosari Dilshod Kenjayev, Qoraqalpog'iston Республикасы халқы тәлімі вазыры Аманжол Аяпов, Хауразым вилояты халқы тәлімі вакиллары ташриф бұйырдылар. Улар дастлап мактаб фойесіде ташкил қилинган көргазмалар билан таништилар. Айниқса меҳмонларни 5 та муҳим ташаббуснинг китобхонлик йўналиши бўйича ташкил қилинган алоҳида эътиборларини тортди ва китобхон ўқувчилар билан мулоқотда бўлишди. Кўлинга китоб ол, зулматни ёрит. Истидодинг кўрсат, лол қолсин борлик, спорт билан шуғулдан юртингни танит. Biz bilan birga 5 ta tashabbus. Hunar o'rganib, tadbirkor bo'lgin. Betakror yurtinga xizmatlar qilgin. Izlanib, charchama, ilm ol do'stim. Bizni qo'llar albatta 5 ta tashabbus. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, maktablarda 5 tashabbus doirasida o'tgan yil davomida o'tkazilgan tadbirlar o'quvchilarni bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish, ma'naviyatini yuksaltirish, madaniy saviyasini rivojlantirish, sportga keng jalb etish, axborot texnologiyalari hamda kitob muomalasiga qiziqishni uyg'otish, o'quvchi qizlarni ijtimoiy faol hayotga jalb etish asosiy vazifa ekani barchamizga yaxshi ma'lum. Maktabga tashrif doirasida respublika xalq ta'limi vakillari dars jarayonlarida o'quvchi yoshlar bilan suhbatda bo'lishdi va yoshlarning orzu istaklari va qiziqishlari haqida suhbatlashdi. Prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tashabbusi bilan yurtimiz yoshlarini ma'naviy yetuklashtirish va kitobxonlikka chorlash bo'yicha 5 ta muhim tashabbus qabul qilindi. Bu tashabbusni keng targ'ib qilish maqsadida O'zbekiston Respublikasining barcha hududlarida ko'rik-tanlovlar, tadbirlar, festivallar o'tkazilmoqda. Shunday festivallardan biri mana bugun bizning 25-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabimizda bo'lib o'tmoqda. Bu festivalda Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatining iste'dodli yoshlari qatnashmoqdalar. Bu festivalda men kitobxonlik yo'nalishi bo'yicha qatnashdim. Kitobxonlik yo'nalishi 4-chi tashabbusga asoslangan bo'lib, 4-chi tashabbus yoshlarni ma'naviy yetuklashtirish va kitobxonlikka qiziqtirish haqida ishlar amalga oshirish yo'lidadir. Men bu kungacha ko'plab kitoblarni mutolaa qilganman va ko'plab tadbirlarda o'rinlarini olganman. Bunga Rakbayeva Dilfuza ustozim sababchi. Men she'riyat yo'nalishiga ham qiziqaman, shu sababli 5 ta tashabbusga bag'ishlangan she'rimni aytib bermoqchiman. Qo'lni qo'lga beraylik aziz yurtdoshim. Eng ulug' marralar bizni kutmoqda. Orqaga qarama, olg'a bor doim. 5 tashabbus bizni qo'llar har on. Shundan so'ng ajoyib ko'rgazma jarayoni hamda qiziqarli suhbatlar tantanali taqdirlash marosimiga ulandi. Baxting bo'lsin barqaror, doim bo'lsin toliyor, 5 tashabbuslar hamkor, jannatday vataning bor, xalqimning dil izhori, o'zbekning iftixori. Unda dastlab so'zga chiqqan 50-qal'a tuman hokimi Saidamat Sedalinovich Avezov bugun butun mamlakatimizda yoshlar uchun juda katta imkoniyatlar yaratilayotgani, ayniqsa prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan 5 ta muhim tashabbus iqtidorli yoshlarni aniqlashda eng muhim dasturul amal bo'layotganini ta'kidladi. Xorazm viloyatida eng ilg'or 5 ta tashabbusga qarshi ishtirok etgan maktab rahbarlari jamoalari qatnashadigan
Haqiqatdan ham davlatimiz rahbarining yoshlar ma'naviyatini yuksaltirishga qaratilgan 5 ta muhim tashabbusi ta'lim tarbiya tizimini zamonaviy talablar asosida tashkil etishda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Taqdirlash marosimida so'zga chiqqan O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vaziri o'rinbosari Dilshod Kenjayev ta'kidlaganidek, prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonidan ilgari surilgan 5 ta muhim tashabbus doirasida respublika miqyosida 5 ta tashabbus maktabda festivallari o'tkazildi. Mazkur festival o'quvchilarni bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish, ma'naviyatini yuksaltirish, madaniy saviyasini rivojlantirish va sportga jalb etish, axborot texnologiyalari hamda kitob mutolaasiga bo'lgan qiziqishini uyg'otish, o'quvchi qizlarni ijtimoiy faol hayotga jalb etish maqsadida tashkil etildi. Albatta, qizlarimizni ijtimoiy hayotga tayyorlash yo'nalishida olib borayotgan maktablardagi jarayonlarni aks etgan videoroliklarni ijtimoiy tarmoqda ochilgan maxsus guruhga 5 tashabbus maktabda guruhiga joylashtirish kerak edi. Ana shu guruhga undan oldin a'zo bo'lish kerak edi va 17 mingdan ortiq respublikamiz fuqarolari, maktab o'qituvchilari, o'quvchilar, o'qituvchilar, ota-onalar a'zo bo'ldi. Darhaqiqat, 5 ta muhim tashabbusning yo'nalishlari bo'yicha oktyabr-noyabr oylarida umumta'lim maktablarda 5 ta tashabbusni o'z ichiga qamrab olgan tarmoq tadbirlari o'tkazildi. Tadbirlarda olingan foto va video lavhalardan 5 ta 5 daqiqadan ortiq bo'lmagan videoroliklar tayyorlandi. Natijalarga ko'ra, 5 ta yo'nalish bo'yicha har bir hududdan 5 ta 1-chi, 5 ta 2-chi va 5 ta 3-chi o'rin, jami 210 ta videorolik g'oliblari va sovrindorlar sifatida aniqlandi. Bugungi maktab o'tkazilgan marosimda Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatidan g'olib bo'lgan maktab jamoalari qatnashdilar va ularning barchasi munosib taqdirlandi. Muhtaram Prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonidan ilgari surilgan 5 ta tashabbus va 5 ta imkoniyat festivalida mana maktablar, barcha maktablar respublikamiz bo'yicha qatnashdi. O'shandan bizning 50 qala tumanimiz, Qoraqalpog'iston Respublikasi 50 qala tumanimizda 2 ta maktabimiz faxrli o'rinlarni egalladi. Bu shu jumladan bizning 39-chi maktab 50 qala tumanida 39-chi maktab 3 ta o'rin bo'yicha musiqa va san'at yo'nalishi bo'yicha 3-chi o'rin, 2-chi yo'nalishi sport bo'yicha 3-chi o'rin va 4-chi yo'nalishi kitobxonlik bo'yicha 2-chi o'rinlarni olganligimiz sababli prezidentimiz tomonidan munosib tarzda taqdirlandi. Bu bizning jamoani juda ham ruhlantirib yubordi. Biz prezidentimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Tumanimiz hokimligi tarafidan, xalq ta'limimiz bo'limi tarafidan va bizning jamoamiz 39-chi maktab jamoasi nomidan ham tashakkurlar bildiramiz. Chin ma'noda g'olib va sovrindor deb topilgan umumta'lim maktablari jamoalari chin dildan muborakbod etilar ekan, mamlakatimizda 5 tashabbus ijrosi doimo e'tiborda ekanligi barchani birdek quvontirdi. G'oliblarga O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi tomonidan sertifikat va qimmatbaho sovg'alar taqdim qilindi. Ma'lumot o'rnida aytib o'tish o'rinli, 50 qala tumanidan 25-chi sonli va 39-chi sonli umumta'lim maktablari g'olib bo'ldilar. Bir so'z bilan aytganda, ushbu 5 ta tashabbus xalqimiz, ayniqsa yoshlarimiz tomonidan katta qiziqish bilan kutib olingani ayni haqiqat. Agar ma'lumot o'rnida aytadigan bo'lsak, bugun joylarda ushbu 5 ta muhim tashabbus ijrosini ta'minlash maqsadida hududlarda tikuv trikotaj mahsulotlarini ishlab chiqarishni tashkil etish va xotin-qizlar bandligini ta'minlash chora-tadbirlar dasturi loyihasi tayyorlangan. 2019 yil 2020 yillarda har bir tumanda yengil konstruksiyali tikuv trikotaj korxonalar qurish va ayollarni band etish ko'zda tutilmoqda. Albatta, bularning barchasi ertamas egalari bo'lgan yoshlar uchun amalga oshirilmoqda. Maktabda o'tkazilgan taqdirlash marosimi maktab o'quvchilari tomonidan ajoyib konsert dasturi bilan nihoyasiga yetdi. Gripp va boshqa yuqumli kasalliklar avj olgan mavsumlarda tumanimizdagi bolalar bog'chalarida ertalabki filtr tizimi ishga tushirilgan. Bunda maktab yoki bog'chaga kelgan bolalar tibbiy ko'rikdan o'tkaziladilar. Agarda bolada shamollash yoki boshqa yuqumli kasallik alomati sezilsa, bola uyga qaytarib yuboriladi. Bu haqda muxbirimiz Sohibjamol Madrimova xabar beradi.
Kuz qish mavsumida odatda immunitet pasayib, ko'pchilikda surunkali kasalliklar zo'rayadi va salomatlik bilan bog'liq yangi muammolar yuzaga keladi. Bularning oldini olish uchun xususan bolalar bog'chalarida ertalabki filtr tizimida bolalar tibbiy ko'rikdan o'tkaziladi. Jumladan, Ellikqal'a tumanidagi 14-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida ham tibbiyot va pedagogika xodimlari har kuni tongda bolalarni maxsus ko'rikdan o'tkazmoqda. Ushbu tadbir asosan bolalarda uchraydigan yuqumli kasalliklar epidemiyasini oldini olishga samarali yordam beradi. Darhaqiqat, kasalni davolagandan ko'ra uning oldini olgan ma'qul. Bog'chamizda 75 nafar tarbiyachi tarbiyalanmoqda. 3ta guruh bo'lib, ularni har kuni ertalab filtr ko'rigini o'tkazamiz va ota-onalariga topshirganda ham filtr ko'rigini o'tkazib topshiramiz. Hozirgi gripp mavsumi bo'lganligi tufayli har chorshanba kuni salomatlik kuni deb e'lon qilib qo'yibmiz. Bunda ota-onalarga ota-onalar majlisida majlis qilib, ularga ota-onalarga bolalarni tozaligiga va gigiyenaga rioya qilishni tavsiya etardim. Ota-onalarga bolalarning immuniteti past bo'lganligi tufayli ularga suyuq ovqat, kompot va mineralga boy mevalarni berishni aytib o'tamiz. Shu tufayli bolalarni sog'lom o'sishga o'zlarimiz ham harakat qilmoqdamiz. Shuningdek, ushbu maktabgacha ta'lim tashkilotida bolalar sog'ligi uchun sanitariya gigiyena qoidalariga amal qilinishi talab darajasida. Oshxona hamda yotoqxonada ozodalik va poklikni ko'rishingiz mumkin. Bu esa bolalarda uchrashi mumkin bo'lgan ich ketish, qayt qilish kabi noxush holatlarning oldini olishda muhim hisoblanadi. Shuningdek, Ellikqal'a tumanidagi 20-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida ham ertalabki tibbiy ko'rik yo'lga qo'yilgan. Tarbiyalanuvchilar ertalabki soat 8 dan bog'chaga qabul qilinadi hamda ularning sog'lig'i tekshiriladi. Ta'lim tashkilotida har haftaning chorshanba kuni salomatlik kuni deb e'lon qilingan. Ushbu kunda qizilcha, gripp hamda koronavirus kabi yuqumli kasalliklar haqida tarbiyalanuvchilar hamda ularning ota-onalariga tushunchalar beriladi. Hozirgi paytda bolalarimizda uchraydigan qizilcha, gripp va dunyo muammosiga aylangan koronavirusga qarshi chora-tadbirlar o'tkazilmoqda. Bizlar bolalarni kelgan paytida bolalarga e'tibor berib, bolalarni ko'rikdan o'tkazib, qabul qilib olamiz. Qaytish paytida ham ota-onalariga ko'rikdan o'tkazib, bolalarni ota-onalarga topshiramiz. Bu ko'rikdan o'tkazishdan maqsad hozirgi kasalliklarni oldini olish. Shuningdek, mazkur maktabgacha ta'lim tashkilotida bolalarga sanitariya gigiyena qoidalariga amal qilingan holda issiq ovqatlar beriladi hamda bolalar ta'lim tarbiya olishlari uchun barcha qulayliklar yaratilgan. Rasm chizish, harakatli o'yinlar uchun alohida xonalar mavjud hamda ularning tozaligi muntazam nazorat ostida. Ellikqal'a tumanidagi yana bir 16-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida ham bolalar salomatligi uchun bir qator chora-tadbirlar yo'lga qo'yilgan. Bizning 16-son maktabgacha ta'lim tashkilotida 205ta bola tarbiya olmoqda. Biz ularni ertalab soat 8da tana haroratini o'lchab, sog'ligiga e'tibor bergan holda qabul qilib olamiz. Ularni sanitariya talablariga rioya qilgan holda ovqatlantirib, guruhlarda qaynatilgan suv, barcha sharoitlar mavjud. Har bir MTM ishchilari, tarbiyalanuvchilari yuqumli kasalliklar haqida ma'lumot berib boramiz. Guruhlarga kirib, yuqumli kasalliklar haqida ma'lumot berib boramiz. Agar guruhlarda kasalliklar belgilari, alomatlari bor bo'lsa, darhol vrach nazoratiga yuboramiz. Ularning vaqtini mazmunli tashkil etish hamda bilim olishlariga yetarlicha sharoitlar yaratilgan. Siz tasvirda ko'rib turgan tarbiyalanuvchilar ushbu ta'lim tashkilotida turli metodik o'yinlar orqali ta'lim tarbiya olishmoqda. Zero, bog'chada olingan ta'lim va tarbiya asosida maktabda darslarni puxta o'zlashtirishlariga zamin yaratiladi.
so'nggi yillarda respublikamizda pillachilikni rivojlantirish va ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar turlari va ko'lamini kengaytirish, shuningdek pillachilik tarmoqlarining eksportbop va investitsiyaviy faoliyatini har tomonlama qo'llab-quvvatlash bo'yicha kompleks chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Bu borada Ellikqal'a tumanida ham 2019 yil mobaynida sezilarli o'zgarish va yangilanishlar yuz berdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumanida joylashgan O'zbek ipak sanoati uyushmasiga qarashli Boston Silk mas'uliyati cheklangan jamiyatining bugungi ish faoliyati bilan tanishish maqsadida ushbu korxonaga tashrif buyurdik. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan bundan bir yil muqaddam O'zbek ipak sanoat uyushmasi tashkil etilgandan so'ng pillachilik sohasini rivojlantirish borasida ijobiy qadamlar tashlanib, tarmoqda o'nglanish, rivojlanish kuzatila boshlandi. Xususan 2019 yil avgust oyida o'z ish faoliyatini boshlagan Boston Silk mas'uliyati cheklangan jamiyatining umumiy loyiha qiymati 4 million AQSh dollarini tashkil etadi. Ayni shu yili bu yerga Xitoy Xalq Respublikasidan qiymati 240 ming AQSh dollarlik pillani qayta ishlaydigan va ipak tolalarini oladigan uskunalar olib kelindi. Hozirgi kunga kelib esa bu yerda jami 39 nafar ayol-qizlar ish bilan band. Xususan Farida opa ham shu yerda o'z ish faoliyatini boshlaganidan juda ham xursand. Uyda bekor o'tirgandan ko'ra jamiyatga ozgina bo'lsa ham foydam tegadi, ham oilamga qo'shimcha daromad keladi, deydi opa biz bilan suhbatda. Avgust oyi Boston Silk mas'uliyati jamiyati o'z ish faoliyatini boshladi. Mana uyda o'tirgan xotin-qizlar ish bilan ta'minlandi. Bundan juda xursandmiz. Mana ish faoliyatim ip o'rashdan iborat. O'z ishim o'zimga yoqadi. Issiq ovqatlari o'z vaqtida, oyliklarimiz o'z vaqtida. Oilamizga foydamiz tegyapti. Bundan hammamiz xursandmiz. Korxona 2019 yilning o'zida 870 ming AQSh dollarlik ipak mahsulotlarini eksport qildi. Bu ham albatta o'z o'rnida Farida opa kabi fidoi ishchi xodimlarning mehnat samarasi desak, aslo mubolag'a bo'lmaydi. Men Boston Silk korxonasida 2019 yil sentyabr oyidan boshlab ish faoliyatimni yuritib kelmoqdaman. Korxonamizda ishchi xodimlar soni ko'paymoqda. Asosan korxonamizda asosan yosh ishchi xodimlar, yosh ayol-qizlarimiz ish faoliyatini yuritib kelmoqdalar. Korxonamizda sharoitlar yaxshi. Bir mahal issiq ovqat bilan ta'minlanyapti. Maoshlarimiz o'z vaqtida berilyapti. Ishimizdan mamnunmiz. Uyda bekor o'tirgandan mana shunday korxonalarga kelib ishlashni ma'qul ko'rdik. Buning uchun avvalo yurtboshimizga kattakon rahmat aytaman. Bundan tashqari kelgusida korxona yonida yana bitta gilam ishlab chiqaradigan sex ishga tushirilishi ham rejalashtirilgan. Agar ushbu sex yo'lga qo'yilsa, yana 50 ta ishchi o'rni yaratiladi. Bizning Boston Silk korxonamiz 2019 yili mustaqillik bayrami arafasida o'z ish faoliyatini boshladi. Bizning umumiy loyiha qiymatimiz 4 million AQSh dollarini tashkil qiladi. Biz 2019 yili Xitoy Xalq Respublikasidan pillani qayta ishlaydigan va undan ipak mahsulotlarini oladigan oboradonlarni olib keldik 240 ming AQSh dollariga. Hozirgi kunda korxonamizda 39 ta doimiy ish o'rni yaratilgan, bularning asosini yoshlar tashkil qiladi. Bundan tashqari korxonamiz qoshida shu yili gilam sexini tashkil qilmoqchimiz. Buning natijasida 50 ta ayol-qizlarimiz ish bilan ta'minlanadi. Qolaversa 2019 yili 870 ming AQSh dollarlik ipak mahsulotlarini eksport qildik. Xudo xohlasa shu yili 1 million AQSh dollarlik ipak mahsulotlarini eksport qilishni rejalashtirmoqdamiz. 2019 yili 870 ming AQSh dollarlik eksport qildik. 2020 yili 1 million AQSh dollarlik ipak mahsulotlarini eksport qilishni rejalashtirmoqdamiz. Amalga oshirilayotgan bu kabi chora-tadbirlar pilla yetishtirish hajmini oshirish, uni qayta ishlash hisobiga eksportbop pilla mahsulotlarini ko'paytirish, shuningdek, respublikamizning chekka hududlaridagi aholi, ayniqsa ayol-qizlarimizning bandligini ta'minlash imkonini bermoqda. Ta'kidlash kerakki, bu va bu kabi pillaxonalarning afzalliklari ko'p. Ularda ipak qurti Xitoy texnologiyasi asosida plyonka ostida parvarishlanayotgani bois, ozuqa sarfi 30% gacha kamaydi. Hududlar tabiiy iqlim sharoiti inobatga olingan holda imorati to'liq
mahalliy xom ashyodan qurilgani tufayli esa iqtisodiy jihatdan tejamlidir. Yana bir muhim tomoni, bahorda issiq, yozda salqin bo'lishi hisobga energiya resurslari sarfi o'ta kamdir. Eng asosiysi, mazkur usulda sun'iy dastadan foydalanishi tufayli jahon standartlariga mos yuqori sifatli pilla olinadi. Keyingi yillarda ta'lim muassasalarining faoliyat samaradorligini oshirish va moddiy texnik bazasini mustahkamlashga yo'naltirilgan qator tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Bugungi kunda kelajak avlodni komil va barkamol bo'lib voyaga yetishlarda maktabgacha ta'lim tashkilotlarining o'rni beqiyosdir. Qoraqalpog'iston Respublikasi Maktabgacha ta'lim vazirligi 50qal'a tumani maktabgacha ta'lim tashkilotiga qarashli 14-sonli Yulduzoy nodavlat oilaviy maktabgacha ta'lim tashkiloti bugun barcha shart-sharoitlarga ega zamon talablariga hamohang tarzda faoliyat yuritib kelmoqda. Shirin sut mushukka osh olma bersam, kimaydi non yeyishni bilmaydi. Yosh avlodni bolaligidan bilimga o'rgatish va bu bilan birga ularning iste'dodlarini namoyon etishlari uchun har xil sharoitlar yaratish zarur sanaladi. Shundagina kelajak avlod ulg'ayganlarda o'z kasblarini mukammal egallashlariga zamin yaratadi. Yoq, yog'aver appoqqar, eshik qoqmoqda baqar, butun bariq yatmasin, yog'aver takrar. Ta'lim muassasasida tarbiyalanuvchilar ma'nan yetuk, jismonan sog'lom va barcha tillarni mukammal o'rganishlari uchun mamlakatimiz rahbari ilgari surgan 5 ta muhim tashabbus doirasida to'garaklar mavjud bo'lib, bolajonlarning to'garaklarda doimiy qatnashishlariga alohida e'tibor qaratilgan va barcha to'garaklar malakali pedagoglar tomonidan mahorat bilan olib boriladi. Ushbu maktabgacha ta'lim muassasasida ovqatlanish xonasi, oshxona, o'yinlar zali, yotoqxona kabi barcha qulayliklar jajji bolajonlar ta'lim tarbiya olishga ulkan zamin yaratib berilgan. Hozirda yosh avlodning ma'nan va jismonan sog'lom bo'lib voyaga yetishlarida bu kabi ta'lim muassasalarining o'rni beqiyosdir. Eng muhimi bolaligidan bilimga o'rgatish, ajdodlarimizga munosib avlod bo'lishlari kerak ekanligini uqtirish, milliy qadriyatlarimizga hurmat ruhida tarbiyalash bugungi kun talabidir. Bugungi kunda kelajak avlodni vatan ravnaqi, yurt tinchligi, xalq farovonligi, komil inson, ijtimoiy hamkorlik kabi milliy g'oyalarning asosiy yo'nalishlarini shakllantirish, shu bilan birgalikda ta'lim muassasalaridagi ma'naviy ma'rifiy ishlarni yanada takomillashtirish an'anaga aylanib bormoqda. Bizning tashkilot 2 ish o'rin bilan ta'minlangan va biz hozirda 2 ta ishchi bo'lib 20 ta bola bilan ishlayapmiz. Bolalarga bizlar yozishni, harfni, tanishni va muloqot qilishni, muomalalarni, o'tirish turishni o'rgatyapmiz. Biz bu bolalar maktabgacha ta'lim muassasasida juda katta yutuqlarga ko'p narsalarni o'rganishga biz tarbiyachilar yordam beramiz. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Xayr, salomat bo'ling.